Salom bolalar, sizlar bilan men Stefan bolalar. Bu videoda men do'stim Shahlo bilan bugun o'yin o'ynayman. Da, o'yin o'ynayman. Minecraftda 3-4-qismini olaman. 5-qismimda do'stim bilan olaman. Ey, urolmayman-da qiz bola. Urolmayman-da. Ye? Ye do'stlar? Mana bu joy nimaga bunaqa? Men 3-qismda bu yoqda qilgandim shekilli. Mayli, tomini qilamiz, ichini keyinroq qilamiz. Chunki men ichini qilaman degan edim. Chunki ichini qilgandim men, to'g'rimi? Ichini qilgandim. Oy, uzoqqa ketib qolma, uzoqqa ketib qolma. Mana bu yerda nima qildi yana? Creeper portladimi? O, menga qara. Qara, o, menga qara. Gapirmasdan qara. Bu videoga 10 ta like kelsa, keyingi video chiqadimi? Boshingni qimillat agar chiqmoqchi bo'lsa. Ana chiqarkan. Da shu qiz bola ham video olyapti men bilan. Xaroshda chunki. Bu yoqqa, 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 keyin bu yoqqa qo'yaman. Bitta qoladi. Ye. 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 Ye, ye, mayli, mayli. Yomon bola bo'lib qolmay. Tag'in. Menga endi oq daraxt kerak. Men video boshida 1-qismda oq daraxt, negr daraxt qidirayotgandim. Endi menga oq daraxt kerak. Endi oq daraxt qidiryapman. Tun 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 tun. Shahlo nima qilyapti ekan? Endi mayli. Shahloni o'yindan chiqarib yuborsa ham bo'ladi bolalar. Chiqarib yuboraymi? Like bossanglar chiqarib yuboraman. Menimcha sizlar like bossanglar. Chiqarib yuboraymi? Chiqaraman. Chiqaraymi? Chiqaraymi? Yo, chiqarmayman. Yo, chiqaraman. Menga qizdan ko'ra obuna kerak. Yo'q. Ye? Ye? Oldiga borsam yo'qoladi. Aha, mana. O, ana bola. Shahlo, sen kerakmassan, menga obuna kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Menga Shahlo kerak emas. Bir tinga qimmat u. Obuna kerak menga, obuna. Ha. O'zi 3 minut bo'lmasa men tomini qilmoqchi edim. O o'yindami? To'xtanglar. Men tochkani o'chirganman, u qaytib uringan. What the fuck? Bu aylanib yurib yuribdi-ku. O, qara, qara, menga qara. Ko'ryapsanmi meni? Boshingni qimlat ko'rayotgan bo'lsang. To'xtanglar, to'xtanglar. Tochka ochiq. Sening cheating bormi? Voy, mol bilet. Tur yo'qol. Qaranglar-da. Hozir yoqib, tochkani yoqib, yana o'chiraman. Men yoqib o'chirdim. Mana bu hali ham shetda. Mol durginda. Buni chiti bor, vallahi buni chiti bor. Qaytibda tochkani o'chirib turibman. Bu kiryapti-da, men bilan o'ynayapti. To'xtanglar, to'xtanglar. Bu Herobrine. Herobrine yoki buni o'zini chiti bor. Menda qancha? Rostdan bu qaytib qilyapti. Hozir bu tushunmadim-da. Bunaqa chit Minecraftda yo'q-ku. Chit emas-da bu hozir. Prosta o'ynab ketyapti. Xuddi serverga qo'shilgandek. Serverga qo'shilmagan bu. O. Men hech narsani bilmayman. Qotyapti. Fotima. Foydali. Nima qilganimni bilmayman o'zim. Nimadir qilib qo'ydim-da. Yomon ish qilib qo'ydim-da lekin. Alo. Alo. Yaxshi. Bolalar. Hozir telefonda gaplashib olaylik. Bitta o'zi bizga qarab o'tiribdi. Bolalar o'yinga qaytdim. Mana menda sal ko'proq narsalar bor. Pultga o'tiryapman. Sirasi yo'q. Mana уже biz rivojlandik sal bo'lsa ham. Ozgincha rivojlandik lekin. Tomni yopib olsam. Do'stlar, eslasanglar, 3-qismni ko'ringlar, mana bu polni toshna qilganim o'chib ketibdi. Nimaga o'chdi bilmayman. Bu Shahloni kuchi, rostdan-da qaranglar. Hozir tochkani o'chirganman. Shahlo o'yinda emas, mana. Tochkani o'chirganman. Tochka yo'q mana, tochka yo'q. Ularning tochkasi yo'q. Lekin Shahlo o'yinda. Qanaqasiga bu chiti bormi buni? Ketdi u. Nima, anu onasi telefon qilyapti ekan, ketib yubordi u. O'ynayman deb. Ay, rostdan uni chiti bormi hozir uni? Kamera chit. Rostdan da qaranglar. Degan so'zni ko'p ishlatib yuboryapman. Qara. Mana Shahlo hali ham tochkada, lekin anavi tochkam yoniq emas, o'chiq. Uxlasa ham bo'lmayapti-da, uxlab ham bo'lmayapti. Chergi bilan ikkalasi uxlasa uxlab bo'ladi faqat. Uxlab bo'ladimi? Yo'q, ana uxlab bo'lmaydi. Uxlab bo'lmaydigan chet ekanda bu. Heh. Odamni uxlatmaydigan chet yoki boshqa narsani cheti. Bolalar qo'shimcha ovozlar, boyagi nima ovozlarga e'tibor bermaysizlar. Ovoz chiqmagan bo'lsa ham, chunki men gapirganimda ovoz chiqmay qoladi. 24 ta yana. Shahlo yana o'yinda. Qayerdan kelyapti bu? Kir. Woo! Oho! Oy dali! Oy, oy, oy! Oy bola! Oy, hozir bu nimadir qilib yo'qotaman buni. Yo'qoldimi? Bola yo'qotdim. Ko'rishlar mumkin, hech narsa olmadim. Endi jonli qilib chiqib ketaman. Bunday qilsam, ana eshikdan kirib yugurib kelyapti Shahlo qani. O. Obuna bu. Obuna bu. Obuna bo'lganmisan menga? Obuna bo'lganmisan? Seni yana bir marta o'ldirishga to'g'ri keladi-da. Va 64 ta loyni nima qiladi bu? House. O, o'lib. Xarosh bo'ldi. Qishloqqa borish shart endi. Faqat nimadir qilib uyga kiradi. Kirganini yirtaman uyga. Mana. Qani endi Shahloni oldiga borib kelayda men. Shahloni oldiga bormayapman aslida. Prosta fakel bola zamonaviy bo'ldi uyimiz. Bu 5-qism ham bo'ladi, 5-qismdan buyog'iga bo'lmaydi. Hammaga xayr bolalar. Hammaga xayr, 500 ta like. 500 ta like, men seni ko'ryapman, like bos.